Foydali video, videoni saqlab qo'yishni maslahat beraman. Payvand qilishni bilmayotganlar uchun juda ham zo'r лайфхак bo'ladi. Videoga обязательно like bosib, kuzatishda davom etinglar. Xuddi shu tarzda ulasalaring 100% ko'chatlaring ko'karadi. Navini alishtirmoqchi bo'lganlarga xuddi mana shu tarzda ko'chatlarni ulash tavsiya qilamiz. Ulama jarayonini kuzatib o'tasizlar. Eng yaqin tanishlaringga videoni jo'natib qo'yasizlar. Foydali videolar faqatgina Agrosat profilida, yo'qotib qo'ymaslik uchun подписка tugmasini bosib qo'yasizlar. Kuzatishda davom etinglar. Обязательно bir dona pinnigi bo'lishi kerak. Ulanayotgan shoxni tevada, mana bu ko'ryapsizlar, tevada bir dona pinnigi bor. Yaxshilab o'rab qo'yiladi keyin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bittadan like bosasizlar, подписка bosish esdan chiqmasin. Mevali ko'chatlar sotuvi boshlanmoqda. Sog' bo'linglar, kuzatishda.